Mana akalarimiz ketdi. Aka, charchamayapsizmi? Norinliklar bir-birimizni qo'llab-quvvatlashimiz Inshaalloh, kerak. Xursand inshaalloh, bo'ldim aka. ko'rib. To'g'ri, aka. Layk bosib, подписка bo'lib, ukamizni profillariga, akkauntlariga obuna bo'lib qo'yinglar. Bir-birimizni qo'llab-quvvatlaylik, Norin dunyoni qo'lga olamiz. Assalomu alaykum. Xo'p, biz chiroyli Haqida tushuntirish bering. Xo'p, biz challenge e'lon qilganmiz. Xo'p. Kecha 1 kilo edi. 1 kilo 00 tortganga 100 dollar. И подписка bo'lib kelganga 200 dollar qilib beramiz deb berganmiz. И yana bitta anaqa bor. Birinchi kelgan klient, bugun уже ikkinchi kun, ikkinchi kun o'tdi уже. Kimdir kelib turib, "Instagramdan keldim" desa, 10 kilo guruch qo'shib beryapmiz. Birinchi ishtirokchiga. Har kuni har kunlikda birinchi ishtirokchiga. Birinchi ishtirokchiga. Xo'p, undan keyin 1 kilo tortamiz, 2 kilo tortamiz, 00 qilib bersa, 100 dollar mukofotimiz bor. Instagramda подписчик bo'lib kelsa, 200 dollar agar yutib olsa. Yutib olsa. Shunday, ha. Yuta olmasa, guruchni olish kerak. Yuta olmasa, guruchni olish. Kecha Buni marketing deydilar. Ha, kecha 1 kilo edi, bugun уже ikkinchi 2 kiloga o'tdik. 2 kilo 00 ga o'tdik. Ertaga Ertaga birinchi ishtirokchi kelib, ishtirokchi kelib, agar "Instagramdan keldim" desa, 10 kilo guruch qo'shib beramiz. Ha, 3 kiloni tortib qo'ysa, 3 kilo 00 tortib qo'ysa, 300 dollar. 200 dollar. 200 dollar. 200 dollar. Bo'ldi. 200 dollar и 10 kiloni ham qo'shib beramiz agar birinchi ishtirokchi bo'lsa. Ukamizni o'tib, подписка bo'lib qo'yinglar. Qo'llab-quvvatlab qo'yinglar, layk bosib, obuna. Xudo xohlasa. Sinab ko'ramizmi, aka, o'yinni? Sinaymiz a? Ha, bu yoq sinar ekan. Ikkilami? Ha, bu yoq ikkala. Olasan, olma lekin. Lazer. Lazer bu yoqda, aka. Lazer. Assalomu alaykum. Aka. Aka, sog'ligingiz yaxshimi? Sog'ligingiz yaxshimi? Charchamasdan. Aka yomon aytib qo'yar ekan. Mana shu aka bor. Ovorar ekan, ovoz. Dahshat ekan ovoz. Alanga qaysi biri? Yaxshi soldi. Mana Ahvoljon подписка. Hozir подписка bo'lib turib, kommentariy yozib qo'ydim. Hozir javob yozib turdim. O'zimizga osh qilib berasan lekin. 2 kilo tortish kerakmi? Aha. 5 kilo olsangiz oluvdik. Kunlik 2 kilo. Toshni Challenge. chiqish kerakmi yo 5-10 gram? 00 yo'q, 00 chiqish kerak. Keyin siz bonus qilib qo'ying. Yo'q, 10 gram, yo'q. 10 gram aniq. 5 gram, 10 gram. 5 gram bo'lsa, Mayli. 5 gram bo'lsa 1 kiloga to'laverasiz, aka. 1 kiloga to'laysiz, 1 kilo bizdan. Ana yana bitta bor. Shunaqa. Ana. Ana. Ana bonus bizdan. Nima? Kam. Faqir yarim kilo ekan, uni ham hisobini olinglar. Faqirdan anaqa. Taraz chiqargan. Kam bu. Faqirni tarasini 550 oldilar. Ko'p bo'lsa oling, kam bo'lsa tort soling.